mani darsim boshlandi qizlar, mani hozir eshitmayapti chunki ovozni o'chirib qo'ydim. Bolalarni endi turdik, soat 9 yarim mani darsim boshlandi. Ozgina hozir kofe ichib olaman. Bolalarim ungacha televizor ko'rib o'tirishadi, mani kutib turishadi. Ular bog'chaga borishmadi, chunki juda ham sovuq. Obargim kelmayapti, kasal bo'lib qolishmasin deb. Hozir endi mani darsim boshlanadi. Uje boshlandi deyapti. Hjälp mig. Nathalie, va? Kan ni berätta för mig? Vau qizlar, birinchi darsim tugadi. Bizani darsimizga juda ham qiziq bo'ldi. Men uchun juda ham qiziq bo'ldi, chunki biz birinchi mirovay vaynani umuman boshlanishini hozir o'tiramiz. Qanaqa boshlangan? Juda ham qiziq bo'yapti menga, to'g'risi. Hozir mana endi bolalarimga choy beraman. Bechoralar kutishdi meni. Birgalikda endi hozir choy ichamiz. Tuxum pishiraman. Men bitta ularga pechenye issiq choy qilib berdim. Ushalarni ichib turishdi. Qaraylar qizlar, ko'chani anta bolalar o'ynashyapti. Hali ham qor yog'yapti. Ko'rib turganingizdek, ko'rmayaptimi? Hali ham bizda qor yog'yapti. Ko'cha rosa sovuq, -9 edi ertalab. Hozir endi bularni choy ichirib ko'chaga olib chiqamanmi, yo'mi bilmayman, chunki soat 12 dan 15 minut o'tganda meni darsim boshlanadi yana. Matematika bo'ladi bizda, keyin uje bo'ldi, darsim tugaydi. Xo'sh qizlar, mana hozir men spalniyimni yig'ishtirib chiqdim. Endi esa bolalarim kiyimini alishtiraman. Voy Abdullohim. Bolalarim kiyimini alishtiraman. Yusuf mamki yotib oldi, shirin bo'lib. Biz bunaqa mahsulotlarni kiydiramiz. Buni menga oyjonim yuborgandilar. Bolalarimga juda ham yaxshi mahsul, menimcha sizlar ham kiydirsanglar kerak. Zora baribir mahsul, o'zim ham rasa mahsul kiyish yaxshi ko'raman. Va bolalarim ham hozir kiyimlarini alishtiraman. Hozir bolalarni kiyimini, mana uch kiyimlarini kiydiraman, nonushta qilib, keyin inshaalloh darsim mana boshlanadi. Oxirgi darsim, o'sha darsimni qilib bo'lib ko'chaga chiqamiz. Bilasizmi qizlar, to'g'risini aytsam, rasa mana jahlim chiqadi bir xilda qizlar. Men tuxumni pishirishni ham bilmayman, yoki tuxumdan boshqa hech narsani pishirishni bilmayman deb o'zidan belaruchkani yasab olishadi-yu. O'shnam qizlarni shunaqa yomon ko'raman qizlar. Bilmayman, men uchun bu juda ham nimasi bo'ladi, glupость o'zbekchasi esimdan chiqib qoldi. Qanaqa bo'ladi? Glupiy-da bunaqa narsa. Qiz bola baribir ovqat pishirishni bilish kerak, xamir qilishni bilish kerak, non qilishni bilish kerak. Men bilmayman, qanaqa ovqatlarni qilishni bilish kerak. Chunki ayol kishi ona bo'ladi, rafiqa bo'ladi, kimdir xotini bo'ladi. Baribir ovqat qilishni o'rganish kerak. Bu g'alati narsa deb o'ylayman. Bundan boshqa narsani pishirishni bilmaydigan qizlar. Menga lekin to'g'risini aytsam, sarig'i pishmagani yoqadi. Sizlarga qanaqasi yoqadi? Sarig'ini pishirib yuborish sizlarga yoqadimi? Yo'q, pishirib yubormagan yoqadimi sizlarga? Pishdi mani tuxumim. Azgina tuz sep ko'raman. Men uni bitta obshiy katta tarelkaga solaman deb ham tuxumni ko'p pishirib. Chunki bolalarni o'zim yediraman. Ular bo'lmasam hali uncha yaxshi ishni bilishmaydi. O'sha o'rtaga o'zim o'rtada o'tiraman deb bolalarimni ikkita chetimga o'tkazib olaman. Ey, yedirib o'tiraman ularni. Bo'ldi. Tuxumimiz tayyor.
Qizlar, men ortib qolgan nonni yana joyiga sop qo'yaman. Keyin albatta bu nonlarni men yaxxonaga solaman. O'shanda yomon bo'lib qolmaydi, chunki bizning uyda o'zi non sal kamroq yeyiladi, no, lekin biz yaxxonaga sop qo'yamiz, mikrovolnovkaga solsak svejiy bo'ladi. O'shaning uchun men nonni yeyman, ortib qolganini joyiga solib yaxxonaga sop qo'yaman. Hozir biz bolalar bilan tishlarimizni yuvgani ketyapmiz. Har doim men bularni zavtrakdan keyin tishini yuvaman, chunki bilasizlar, kechasi ham men bularni tishini yuvib qo'yaman. O'shanga hozir bularni endi tishini yuvamiz. Ketdik Abdulloh. Hurmatli ota-onalar, agar kim bolalarining tishini yuvmasa, iltimos deb ham qo'ygan bo'lardim. Bu juda ham muhim. Bolalarining tishini albatta yuvinglar. Chunki katta bo'lganida farzandingiz o'zi qiynaladi. Bu tish baribir to'kilib ketadi. Bunga uhot qilish shart emas degan o'ylashingiz bu juda ham noto'g'ri. Agar hozirgi tishlari yomon bo'lsa, keyingi o'sadigan tishlari ham baribir yomon bo'ladi va keyinchalik muammolari ham boshlanadi. O'shaning uchun iltimos farzandingizning tishlariga juda ham e'tiborli bo'linglar. Birinchi tishlari chiqishidanoq yuvishni boshlanglar. Bu juda ham muhim farzandingiz uchun va 2-3 yoshli bolalarning tishi qurtlab ketishi norma ham deb hisoblamanglar. Bu yaxshi emas. Sizlar tishini yuvmaganingiz uchun, juda ham ko'p shirinlik berganingiz uchun shunaqa yomon bo'lib qurtlab chiqsam, bular shirin bo'lib Saboha topamni ko'rib o'tirishgan ekan. Asmir videolarini. Yaxshi ekanmi Abdulloh? Yoqdimi sizga? Kim bu? Kim bu? Saboha topani ko'rib o'tirishadi ovqat yeganlarini. Bo'ldi qizlar, darsimni qildim. Juda ham qulay narsa, iPadim. To'g'risi juda ham xursandman. Men hozir mana misolchim darsimni qildim deb va o'qituvchimga jo'natib yubordim. Mana Yoqubga rasmni jo'natib yubordim. Hammasini ko'rib tekshirdi, hammasi to'g'ri dedi. Juda ham xursandman. Hech qanaqa qog'oz kerak emas, yuborishim kerak emas, ili tam bilmayman. Shunda tez qaradi, tekshirdi, hammasi to'g'ri dedi. Juda ham qulay narsa, iPad. Jonlar, hozir men ovqat pishiryapman. Qaranglar, chiroyli mayda qilib xamir to'radim. Bu yerda faqat bitta tuxumdan kichkinagina xamir qildim. Yemanglar, hali pishmagan bu. Pishmagan, yemanglar. Keyin men bitta nima edi? Bolgarskiy perets, chesnok bilan chiroyli to'rab qo'ydim. Keyin men bitta mana sho'rvam qaynayapti. Bu yerga men chivchelik sop qo'ydim. Hozir chivchelikim yaxshilab pishganidan keyin shu xamirni solib, xamirli qilib yemoqchiman chivchelikim bilan, qaranglar. Yemanglar, pishmagan bu. Qorningiz og'rib qoladi. Shunaqa keyin xudo xolisi bolalar bilan o'tirib yeymiz. Men Anton Putushkinni ko'ryapman. Qizlar, qaranglar, qanaqa chiroyli chiqdi. Alhamdulillah. Mana sho'rvam, mana xamiri, tiftellari, keyin chesnok bilan hozir sovardim. Peretsi, bolgarskiy peretsi sovardim. Uni men xamirim уже ozgina pishgandan keyin сразу sovaraman. И 1 minut qaynataman, chunki u sal tiriroq menga yoqadi deb bo'lsa, mana chesnok bilan priprav peretsi sal tiriroq bo'lgan yoqadi deb menga. Mana уже ovqatim tayyor. Endi chiroyli qilib suzaman bolalarim bilan mazza qilib yeb olamiz. Bizga yoqimli ishtaha tilaylar. Men hozir Yusufimga sovg'at qilyapman. Ko'rib qoldi. Sovg'atim batareykasi o'tirib qolgan ekan. Keyin remishokini ham kichkina qildim.
mana batareykasi o'tirib qolgan ekan, boshqasiga alishtirib, hozir qilib bermoqchiman. O'zimga ham rosa qiziq bo'yapti. U mani soatim oldida aytibdi. Oshaxon, bu sizga kichkina, buni menga bering dedi. Keyin xo'p dedim-da, o'ylanib qoldim. Voy, to'g'risi, mana ortiqchasini olib tashasam Yusufga to'g'ri keladi debdi. Bu soatga уже 8 yil bo'pti. Shvetsiyaga endi kelganimda olgandim-da shu soatni. Hozir endi Yusufga qilib ko'rmoqchiman. Mana batareykasini alishtiryapman. Mana bunaqa soat, kichkinagina. Hozir bismilloh deb batareykasini qo'yamiz. Hozir. Ana, batareykani qo'ydik. Endi esa bundoq ana. Так, mana Ninada bundoq bosib, mana bunisini orqaga kirgizib qo'yamiz. Endi qopqog'ini yopamiz. Ana. Endi hozir ishlatib ko'ramiz. Soat nechchi bo'ldi hozir? Qachi? Soat hozir 1:20 minut o'tibdi. To'xtang, hozir qilib beraman. Soat 1:22 minut o'tibdi, bundoq qilamiz. O, ishlayapti. Qarayli qizlar ishlayapti. Berdim o'rimi shu kuni. Qo'lingizni bundoq qiling. Bundoq aylantiring qo'lingizni. Bundoq qilamiz. Antiga taqib. Ana. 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 Endi bosqichga o'xshab qoldingiz. Baby bosqichga o'xshab qoldingiz. Da. Zora. Yoqdimi? Xursandmisiz? Qani ko'rsatinchi bo'lsangmi? Ana, Yusuf qirqoy bo'ldi, baby boss bo'ldi. Mamnun tushiringchi. Ana, qizlar ko'rdinglarmi? Zo'r ekanmi? Yoqdimi? Xursandmisiz? Ana qizlar jo'la, biz hozir ko'chaga chiqib ketgan ketyapmiz. Uyimizni oldida chinada uchamiz. Bolalarim bilan qarayman. Bugun men darslarimni qildim. Ularimni yetishtirish shart emas. Ularim hozirda ovqat tayyor. O'shaning uchun bemalol hozir ko'chaga chiqib, bolalarni o'ynatib, charchadik. Mana qizlar joylar, biz hozir ko'chaga chiqib ketyapmiz. Maza qilib uyimizni oldida endi ishlab yuramiz, o'yinimiz bolalarim bilan. Qizlarcha, agar sizlarga mana shu ro'molim yoqqan bo'lsa, bemalol mana kinema kanallariga kirib, Telegram kanallariga kirib zakaz qilsangiz bo'ladi. O'zbekistonda yashaydiganlar uchun ham bor. Ularning opachalari O'zbekistondan ham sotadilar. O'shaning uchun bemalol ularga gapirishman. Mana Yusuf jonim. Yusufim soati bor endi, Yusuf. Sizda soatingiz bormi endi? Endi baby boss bo'ldingizmisiz? Abdullohim yaxshi, yig'lamadi, yig'lamadi. Prosa soatim bitta bo'lgani uchun Abdullohga qila olmadim, lekin va'da berdim. Kichkinagina soat olib, sizga ham shunaqa kichkina qilib beraman deb. Va kelishib oldik. O'shaning uchun o'ylamanglar, nimaga Yusufga berdingiz, Abdullohga bermadingiz deb, chunki birovlarda menga kommentariy keladi. Siz Abdullohni ko'proq yaxshi ko'rasiz Yusufga qaraganda yoki Yusufni ko'proq yaxshi ko'rasiz? Yo'q, albatta, qizlijonlar. Qanaqasiga ona qaysidir bolasidan ko'ra boshqasini ko'proq yaxshi ko'rishi mumkin? Albatta, bu unaqa emas. Men ikkita bolamni ham bir xil yaxshi ko'raman. Lekin biz kelishishi bilamiz. Ushlab oling, ipini ushlab oling. Ha, oling ipini. 1, 2, 3. To'xtang. To'xtang yana.
bittamda uchib tushishga qo'rqyapman. Xuddi hozir tez uchib tushsa mana devorga urilamiz deb. Mana yax ekan-da. Abdulla, nima qilasiz? Hamma menimcha yoshligida shunaqa qilgan bo'lsa kerak-a, qizi. Yusuf, siz ham qilasizmi shunaqa? Siz ham babichka qilasizmi? Dumaling, ha, dumaling, dumaling. Mazza, Abdulloh. Mazza qo'ysin. Salom bolajonlar deb qo'ying. Salom bolajonlar. Kelinglar sizlar ham deng. Kelinglar salom. Birga o'ynaymiz-ni. Birga. Qizlar, mana ko'rib turganingizlar-da, mana bitta sizlar o'tirib piknik qilsanglar bo'ladi, gril pishirsanglar bo'ladi. Va mana bitta oynalar qilib qo'yishgan kichkina bolalar tashqarini boshqa o'sha mashina yo'llarini ko'rish uchun mana mana bitta yo'l, mana bitta ham oyna qilib qo'yishgan. Maza qilib mashina yo'llarini ham ko'ra olasizlar. Bu nargi ko'chamiz. Mana bitta hali zo'ri. Ya'ni bu degani darvoza qilishgan-da va darvozada ko'p-ko'p oynalarni ham qilib qo'yishgan. Va yana agar mana bitta e'tibor bergan bo'lsangiz, bu stiklo emas, bu qalin plastmasi. Mana ko'rib turganingizdek qirilib ham ketgan. Bu yerga stiklo qo'yishmagan, faqat qalin plastmasi. Akajonim suni yo'qotib qo'ydi. Adula, akajon deb qidirib yuribdi. Akasi uvantdi. Chiqqan o'ynayapti. Yusuf, betdan uchasizmi? To'xtang, anta ehtiyot bo'ling. Yusuf, to'xtang. Uchib tushamiz. Mamatda taxtadan uychalagan bor. Kichkina bolalar maza qilib o'ynashadi. Ettimda o'tirib oladigan joy bor. Abdulla, mazami? Mamatda choy ichib o'tirsa ham bo'ladi. Bunaqa uychadan 3 ta, 1, 2 va ana 3-chi uy. Buni siz sal qattaroq o'xshayapti. Mana aloqasi joylar, men o'ylab topdim. Agar xo'jayinim bilan muhabbat ushib qolsam, onamniki ketmasdan o'zimga shu uyimga kelib olib, bekinib, arazlab o'tirib olaman. Qizlar, men hozir bolalarni daraxtga o'tkazib qo'ydim. Endi men bu shoxini silkitmoqchiman. Tayyormisizlar? 1 2 3 Qizlar, bo'ldi, biz uyga ketyapmiz. Charchadik, suv. Endi uyga borib isinib, maza qilib Harry Potter ko'ramizmi, Abdulloh?
Гарри Поттер көрөлү? А-а. Пожалуйста. Биринчи Гарри Поттер көрөмүз. Кеге мультик көрөмүз, а? Бопт. Мана, договор кылдык, а? Аны колизи бери. Ана. Көрдүңөрбү кызлар, биз ошонка аны дипломатичный решать кылабыз деп, унака нерселерди. Биринчи Гарри Поттер көрөр экенбиз, кеге мультфильм көрөмүз. Кеттик. А, зор, зор. Кеттик. Mana qizlar uyga kirib ketibamiz. Mazza qilib o'ynadik. Keling Abdulloh yuring tez-tez. Voy, xato yozdimmi? Basila, liftda. Mana. Voy, yozdi. Ha. Qadi. Qichoring. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abdulloh bismillahir Rahmanir Rahim de. Eshikni ochib, uyga kirib, mazza qilib isinib, nima ko'ramiz Abdulloh? Mujib. Ok, qaytdi. Birinchi nima ko'ramiz? Qaytdi. Ha, malades. Yechinglar, hamma kiyimlarni yechib, shkafga solinglar. Mana bolalarimni ovqatlantirib qo'ydim. Hozir ular yozishyapti, tsifralarni. Anitta Yusuf yozib o'tiribdi va Yusuf ham soatlariga ahamiyat bersanglar, mana. Shiringina mish ajoyib turar ekan to'g'risi. Xo'jayinim ham ishdan kelgandilar. Hozir ular ovqat. A? Mana ham ovqatlantirib qo'ydim. Mana ularni ham ovqatlantirib qo'yibman. Ovqatimiz yaxshi tugadi. Hozir esa men idish-tovoqlarni posudomoykaga joylab yig'ishtiraman rakvinani. Ana qizlar, hamma joyni tozalab qo'ydim. Bolalar hali ham yozib turishibdi. Abdulloh lekin yaxshiroq yozibdi. Qaranglar, 4 ham yozibdi, 3 ham yozibdi, 2 ni ham yozibdi, 1 ni ham yozibdi. Yusuf uncha yoza olmagan. Hozir bular mandarin yishyapti. Bularni keyin men yuvintiraman, pijamasini kiydiraman, tishini yuvaman. Shu bilan keyin ozgina bu narsa ko'rib uxlab qolishadi. Uje bizda soat hozir 6 bo'libdi. 20 takam 6. Ha, sizda ham bor, sizda ham bor. Hozir endi bularni yuvintirib tozalab o'tiramiz keyin. Qizlar, mana hozir bolalarning endi pijamasini kiydiraman, ya'ni o'zligi kiyishadi. Men Abdulloh davay kiyib olinglar tez-tez. Hozir Yusuf tualetda. Yusuf hojatxonadan chiqqandan keyin u ham kiyib oladi. Davay tez kiyimingizni almashtiring. Qizlar, mana ko'rib turganingizdek bolalar pijamasini kiyib oldi. Tishligini men yuvib tozaladim. Endi esa hammamiz uni ko'ramiz va uxlaymiz. Bizani ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr. Allohga omonat bo'linglar. Xayr.